O'g'irlik jinoyat bo'lib qadimda bunaqa ish uchun odamlarning barmoqlari kesilgan ekan. Ayni paytda ham bu turdagi qonunbuzarliklar ortidan yiliga minglab insonlar panjara ortiga yo'l oladi. Oson daromad topishni ko'zlab, o'zganing peshona teriga chang solayotgan kimsalar aslida tubanlikka yuz tutgan deyish mumkin. Samarqand tuman ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan navbatdagi jinoyat fosh etildi. 2021-yil 8-noyabrdan 9-noyabrga o'tar kechasi Samarqand tumani Yuqori Turkman mahallasida joylashgan Samina Farm & Bro MCJ'da o'g'irlik jinoyati sodir etildi. Mazkur holat yuzasidan Samarqand tumani ichki ishlar jinoyat qidiruv bo'limi tomonidan tezkor guruh tuzilib, olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida ushbu holatda o'g'irlik jinoyatini, ya'ni F ismli fuqaro tomonidan sodir etilganligi aniqlandi. Eng qizig'i tadbirkorning aytishicha, pulni rahbarning xonasida ochiqlikda turganini hamma ishchilar bilgan. 70 million pul o'g'irlandi. Shu yuzidan ichki ishlarga murojaat qilib, bir oy ichida topishib berdi. Moshin olamiz degan yig'ib turayotgan pulimizni, shu o'zimizni korxonada ishlayotgan ishchimiz o'g'irlabdi ekan. 25 yoshda allaqachon o'g'ri degan tamg'ani olgan yigit afsusda. Biroq endi pushaymonlikning o'zi kamlik qiladi. Navbatda esa javobgarlik bor. Shu o'zim ishlagan ishxonamga spirtli ichimliklar oqibatida ichib o'g'irlikka kirdim. Ana qancha miqdorda bo'lmaganda ham shu o'sha kasalligini bilganim sababli o'g'irlikka tushgandim. Undan o'g'irlik qilib uyimga ketdim va oz muddat o'tgan sababli keyin ichki ishlar xodimi bilib meni olib kelishdi. Boshqalarga ham mana shunday ish qilmasligiga maslahat beraman. Bu noto'g'ri yo'l. 4 million so'mga yaqin oylikka hozirgi kunda ko'pchilikning havasi keladi, ammo nafs kalitini unutgan yigit uchun bu mablag' ham yetarli bo'lmagan. Natijada qing'ir ishi uchun javob beradi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-modda 2-qismi BG bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Tun qorong'usida o'g'irlangan pul miqdori ma'lum. Biroq gumonlanuvchining uyida ota-onasi, farzandlari sog'inchi hamda ko'z yoshlarining narxi yo'q. Ularning istirobini hech nima bilan o'lchab bo'lmaydi, afsuski. Bu kun Chingiz Norqulov, Jahongir Hikmatov, Samarqand.